Sirojiddin Said, O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi raisi, O'zbekiston xalq shoiri. Vatan mening yarqiragan qo'rg'on yerim, oyu oftob mangu qo'rg'on yerim, esdan chiqar boshqa hamma qo'rg'on yerim. Vatan mening tuqqan yerim, turg'on yerim, unib-o'sib, o'ynab-kulib yurg'on yerim. Insoniylik degan qadim ziyoratlar, oriyat ham oriyatga rivoyatlar, shundan unga aytsin ko'hna rivoyatlar, 70 pushtin tiklab ketgan imoratlar, tarbiyatning binosini qurg'on yerim. Onamsan deb izlaringni ko'zga sursam, bolam desang so'zlaringga mavjlar ursam, qayda bo'lsam, qayda tursam, qayda ketsam, mangu o'ylar ko'zi javlon uyg'on yerim. Behishhtlarga opa-singil faslaring, bo'y talashib o'sgan yangi naslaring, buncha shirin, buncha dilbar vaslaring, ulug'laring asrlarga qasrlaring, qasrlari asrlarni ko'rgan bobolardan meros mehru shafqatimsan, qatlam ilmu hadis hikmatimsan, matonatdan bino bo'lgan davlatimsan, g'ururimsan, orim, sha'nu shavkatimsan, dunyo yuzin sharaf shonga burgan Xudoy boshog'iday ungan so'zim vatan, kimman axir sensiz men bir o'zim vatan, olam aro mening yorug' yuzim vatan, jonim vatan, ta'nim vatan, ko'zim vatan, davron ko'rib davru davron surgan yerim.